Assalomu alaykum, Angren ahli. Bugungi manzilimiz 22 dahasi 12 дом ning ikkinchi qavatida joylashgan bir xonali, narxiga nisbatan arzon uy topib qo'ydik sizlar uchun. Qani unda uzoq kuttirmaymiz, ketdik, kirib birgalikda ichkarini ko'ramiz. Tog'lar uzoq turar, o'zini baland emas. Daryolar uzoq oqar, qayerga yetishini aytmas. Faqat inson qalbi so'rayverar yana va yana: nima topish uchun bu yo'ldan yuraman? Mana uyimizni ko'rib oldik. Bu uyimizga egalari 19 200 narx so'rashyapti. Naqd pul bilan kelgan odamga yana ozgina tushib beradigan joyi bor. Bunaqa arzon uylarni o'tkazib qo'ymaslik uchun bizga obuna tugmachasini bosib qo'ying va bir xonali uy qidirib yurgan tanishlarga videoni yuborib qo'yamiz. To'liqroq ma'lumot olish uchun pastdagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar.